Salom dostlar, kayfiyatingiz yaxshimi? Bugungi videomizda Uzlider va Monika kanali uchun preview tayyorlaymiz. Bilmaganlar uchun eslataman, preview bu YouTube'dagi videolar ustiga qo'yiladigan rasm hisoblanadi. Xullas, bugungi previewimiz igravoy yo'nalishda bo'ladi. Demak, menga Telegramdan quyidagicha navbatdagi zakaz keldi. Salom, Generals o'yiniga preview yasash kerak. Generalni vahshiysiman deb yozib va men zakazni qabul qildim, 2 soat ichida ishni boshladim. Tayyorlash jarayonim videoga yozib olganman. Sizlarga esa buni tezlashtirib, kerakli joylarini gapirib, tushuntirib turaman. Siz esa videoga like bosib qo'ying, videoni boshlaymiz. Doimgidek birinchi bo'lib Yandex'dan fond qidirishni boshladim. O'zimga yoqgan fondni tanladim va Photoshopga o'tkazib, uni razmerini to'g'rilashni boshladim. Va Uzlider akamizning rasmlaridan bosh qismlarini qirqib oldim. Uni o'rtadagi personaj boshiga qo'yishga harakat qildim. Bosh qismning ranglarini atmosferaga moslash uchun ranglar bilan ishlashni boshladim. Undan so'ng esa fondagi bosh kiyimni qirqib olib, uni yangi boshga qo'ydim. Bosh qismi tayyor. Xo'sh, endi esa bizga tekst kerak. O'zim tayyorlab qo'ygan tayyor tekstni o'tkazib, uning shriftini va yozuvini o'zgartirdim. Pastki yozuvga ajoyib effekt berdim, o'zingiz tomosha qilishingiz mumkin. Undan so'ng tekst orqasiga brushlarni qo'yishni boshladim. Bu albatta tekst yanada chiroyliroq va aniqroq ko'rinishi uchun. Xo'sh, tekstni ham bitirib oldik. Endi esa bizga ajoyib effektlar kerak. Buning uchun GFX Pack'ni ochamiz va u yerdagi ajoyib effektlar bilan bezatishga harakat qilamiz.
Telefonga boshidan pastga tekstning rangi unchalik ham yoqmayotgan edi. Shuning uchun uning rangini yanada sariqroq qilib o'zgartirishga qaror qildim. Va nihoyat ishning oxiriga ham yetib keldik, ya'ni sveta korreksiya, ranglar bilan ishlash. Bizning previewimiz tayyor. Kommentariyada o'zingiz baho berishingiz mumkin. Biz esa previewni o'z egasiga yuboramiz va fikrlarini birgalikda eshitamiz. Gap yo'q zo'r chiqibdi. Mine o'ylab qarasam, menga generallik yarashar ekan. Qarang, kasim jumla 4ga qilib tushiribsiz, lekin zo'r rahmat. Agarda sizga ham mana shunday previewlar kerak bo'lsa, menga Telegramdan murojaat qilishingiz mumkin. Agarda video sizga yoqgan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, rahmat.